assalomu alaykum do'stlar bugun lasetti o'yna knopkasini bitta motor bila ishlatamiz ularni sxemasi va shteker buyerdan birinchi plyusdan boshlaymiz ikkitasimi plyus ekan ikkitasini bitta qilib plyusga ulaymiz va sxemadan minus topamiz ekrto minusga ulaymiz va oldi chap motorchika ishlatib ko'ramiz mana oldi chap ikkitasimi uniham motorchikka ulaymiz endi tekshirib ko'ramiz motorchik ishlayopti bu knopkаda avto ham bor ya'ni pastga chuqurroq bossa nechadir sekund ishlab o'chadi ham ishlayopdi